Ассаламу алейкум. Это ВД Янгеликлер информацион дастуры студияда Малике Абдуллаева. Бүгін Эллекала туманда Эллекала туризм очағы маузусыдайы халқаро илми иқтисоди мадани марафи конференция өз ішіні бошлады. Конференцияда дүнияның 5-ті мамлекетіден келген инвесторлар, елчілер ва сайёхлар, шуныңдек республикамызның түрлі вилоятлардан ташриф бүйірген мехмонлар іштирок етмоқта. Ушбу бошланген конференция хақыда хамкесбім Хилола Файзуллаева Эллекалахамызда сізні батасыл таныштырады. Хабарингиз бор, ушбу конференцияда дунёнинг кўплаб мамлакатларидан инвесторлар, элчилар ва сайёҳлар келиши кутилаётган эди. Эрталабдан Эллекала туман ҳокимлиги биноси олдида чет эллик меҳмонлар тантанали равишда кутиб олинди. Чет эллик сайёҳлар ва республикамизнинг турли вилоятларидан келган меҳмонларни Қорағопоқстон Республикаси Жуқорғи кенгеси раиси Эллекала туман ҳокими Сайдамат Сайдалимович Авезовнинг шахсан ўзи кутиб олди. Шундан сонг меҳмонлар ҳокимлик биноси фойесида ташкил қилинган кўргазмалар билан таништилар. Ушбу кўргазмадан қадим 3000 йиллик тарихга эга бўлган Эллекаланинг ўтмиши акс эттирилган сопол идишлар, бугунги ҳунарманчилик буюмлари, тўқувчилик ва тикувчилик намуналари, ўзимизда етиштирилаётган qishloq xo'jaligi mahsulotlari va boshqa yana ko'plab asor-atiqalar o'rin olgan. Ushbu keng qamrovli xalqaro konferensiya haqida hamkor Stimul Service innovatsion loyihalar ilmiy tadqiqot markazi direktori Shohida Sultanova shunday deydi. Eliqala turizm o'chog'i anjumanining asosiy maqsadi bu yerdagi Eliqala hududida joylashgan qadimiy qal'alarni qayta tiklash, ularni restavratsiya qildirish hamda туризмнинг алохида Европа даражасига кўтариб, Европа туризмидаги маршрутлар харитасига киритиш белгиланган. Хусусан ана шу маънода Эллекала тумани ҳам ўзининг узоқ асрлик бой таърихини инобатга олган ҳолда бутун дунёда Эллекала туризм ўчоғи дея эътироф этилмоқда. Бу тарихий обидаларимиз асосан миллатимизни фахри, миллатимиз тарихи, буларда асраб абайлашимиз керак, келгуси авлодга етказишимиз керак. Ундан ташқари, битта бугунги туризмни ривожлантириш консепсиясида аввалонбор мана шу қалъаларимиз энг асосий омил. Буларда агарда эътибор берилиб, буларда тикланиши, булардан тўғри фойдаланишда ташкиллаштира олсак, ўз-ўзидан тадбиркорлик лойиҳалари ҳам кенгаяди. Tadbirkorlik subyektlari kengayadi. Sayyohlar uchun tashkil qilingan ko'rgazmalar shundan so'ng Eliqala tuman hokimligining katta majlislar zalida tashkil qilingan Eliqala turizm o'chog'i mavzusidagi xalqaro ilmiy iqtisodiy madaniy ma'rifiy konferensiyaga ulanib ketdi. Konferensiyada dunyoning 5-ta davlatlaridan kelgan sayyohlar, investorlar, elchilar va tarixshunos va boshqa ko'plab soha vakillari ishtirok etdi. Mazkur konferensiyani Eliqala tuman hokimi Saidamat Avezov ochib berdi va o'z nutqida Eliqala tumanining turizm salohiyati va bu borada olib borilayotgan ishlar samarasi, kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar haqida to'xtalib o'tdi. O'tgan yili tumanimizda 8 million AQSh dollari miqdorida xorijiy investitsiyalar jalb qilindi. Bu demak shu xorijiy turistlardan tadbirkorlarni tumanimizga iqtisodiyotiga 28 bo'yicha xohish istaklari yanada ko'payib borishidan dalolat bermoqda. Konferensiya davomida Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Muratbay Jumatov hamda bir qator sohaga mas'ul vakillar, chet davlatlardan tashrif buyurgan mehmonlar so'zga chiqdi. Ham hujjat milliy 2025 yilga shakl qaror qabulining tekrarli maqsadlari belgilab olindi. Sondayoq turizm tarafi infrastrukturasini ishga turizm rivojlantiruv turizm potensial potensiallov kadrlar potensialini ko'tarish sifatida bag'arlarda bir qator ulanish yo'llar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston zamini qadimdan buyuk ipak yo'li chorrahasidagi ulkan salohiyatga, tabiiy, tarixiy va madaniy boyliklarga, go'zal an'ana va urf-odatlarga ega hudud sifatida butun dunyo e'tibori va e'tirofiga sazovor bo'lgan. Bugungi kunda mamlakatimiz nafaqat siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy sohalarda, balki turizmda ham yangi rivojlanish bosqichiga qadam qo'ygani chet ellik sayyohlar tomonidan
ta'kidlandi. Jumladan 50 qala ham dunyo mamlakatlarining e'tiborini tortgan tarixiy maskan sifatida e'tirof etilmoqda. Bugungi kunda bu yerda turizmni jadal rivojlantirish uchun qulay iqtisodiy va tashkiliy hududiy sharoitlar yaratish, hududning ulkan turizm salohiyatidan yanada to'liq va samarali foydalanish, turizm tarmog'ini boshqarishni tubdan takomillashtirish, 50 qalaning ijobiy qiyofasini shakllantirish, sohaga investitsiyalarni faol jalb qilish, innovatsion g'oya va texnologiyalarni joriy etish, hududning madaniy tarixiy merosi va tabiiy boyliklari targ'ibotini yangi bosqichga ko'tarish, yurtimizda kelayotgan turistlar oqimini ko'paytirishda muhim ahamiyat kasb etayotgani bugun hech kimga sir emas. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, har qanday mamlakatga tashrif buyuradigan sayyohlar ular orqali o'sha davlat haqida taassurotlarga ega bo'ladi. Nafaqat iqtisodiy tomondan rivojlanish, balki millatimizni yanada dunyo tarixida eng buyuk tarixga ega ekanligimizni namoyish qila oladigan bu bizning asosiy boyliklarimiz. Ulardan biz to'g'ri foydalanishimiz kerak. Bugungi mana ko'rib turibsiz, xalqaro tashkilotlarda, xalqaro axborotlarda bu yerga jalb qilganimiz asosiy maqsadimiz ham zaminimizdagi mana shu tarixiy obidalarimizni kelgusida bugundan boshlab birgalikda yosh u qari, hattoki mana yoshlarni prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan siyosatiga asosan ham yoshlarga o'rnak bo'lib, mana shu yoshlarni ish bilan ta'minlash, yangi ishchi o'rinlar yaratishga bir zamin yarata olishga harakat qilinyapti. Hech ikkilanmay aytish mumkinki, ushbu yirik konferensiya 50 qala tumanida turizmni rivojlantirish va shu bilan birgalikda iqtisodiy yuksalishni ta'minlashdagi muhim qadam bo'lishi kutilmoqda. O'tkazilgan konferensiyadan keyin shahrimiz mehmonlari qadim qal'alar shahrining boy madaniy tarixi bilan yaqindan tanishish maqsadida Ayoz qala va Tuproq qala madaniy yodgorliklarga yo'l olishdi. Bu haqda keyingi dasturlarimizda batafsil to'xtalib o'tamiz. Avvalgi dasturlarimizda xabar berganimizdek, konferensiya ishtirokchilari 50 qalaning qadimiy qalalari bo'ylab sayohatga yo'l olishgan edi. Ularning birinchi manzili qariyb 3000 yillik tarixga ega bo'lgan Tuproq qala qadimiy yodgorligi bo'ldi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, ushbu qal'a qadimgi Xorazm davlatining poytaxti sanalgan. Bugungi kungacha bu yerdan ko'plab asori atiqalar topilgan. Aynan ana shu jihatdan bugun bu uzoq yillik tarixning tilsiz guvohi hisoblangan qadimiy qaladan dunyo sayyohlari qadamlari uzilmayapti. Shahrimiz mehmonlari ham eng avval qal'aning boy tarixi va kechmishi bilan qiziqdilar. Ularga o'lkamizning tajribali tarixshunos olimlari va malakali gidlari hamrohlik qildi. 1-asrdan milodiy 305-yilda poytaxt Katqala, hozirgi Berine shahri o'rnida Kat Firqala degan qala bo'lgan, shu yerda shora ko'chib o'tgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi 50 qala tumani qadimiy qadamjolari, tarixiy qal'alari bilan ko'pchilik sayyohlarni o'ziga jalb qiladi. Ko'rib turganingizdek, mana shu Tuproq qala qal'asida mana shunday kichkina xonalardan 110 ta xona mavjud bo'lgan. Haqiqatan ham uzoq yillik tarixga e'tibor qaratadigan bo'lsak, buyuk ikki daryo oralig'idagi Markaziy Osiyoning Egipeti atalgan Qoraqalpog'iston yeri jahon madaniyatining qadimiy markazlaridan biri hisoblanadi. Bu o'lkada bundan 2,5 ming yil ilgari ilm, fan, madaniyat markazlariga aylangan qal'alarga asos solinadi. Tuproq qal'a, Yonbosh qal'a, Axshaxon qal'a, Ayoz qal'a singari bir nechta o'nlagan qal'alar o'zlarining askariy qo'rg'onlari, saroylari, ibodatxona va ajoyib haykallari, rangli bo'yoqlar bilan yasalgan ijodiy asarlari bilan jahon madaniyatining oltin qo'rig'idan joy olgan. Bugun chin ma'noda bu qal'alar dunyo sayyohlarining sevimli maskanlaridan biriga aylandi. Bugun 50 qala tumanida ilk bor o'tkazilayotgan mazkur xalqaro konferensiya haqida bizning mutaxassislarimizdan biri shunday deydi. Tumanimizda birinchi xalqaro turizm konferensiyasi tashkil qildik. Mazkur konferensiyamizga Saudiya Arabistoni qirolligining O'zbekiston Respublikasidagi elchixonasi xodimlari, bundan tashqari Xitoy Xalq Respublikasining investorlarining vakillari, ikkita kompaniya bosh direktorlari, ya'ni Han Electrical Vehicles kompaniyasi hamda Xonobod QB Coin kompaniyalari bosh direktorlari tashrif buyurishdi. Mazkur anjumanimizda ko'plab turizm sohasida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar ishtirok etib,
Anjumanimiz qiziqarli prezentatsiyalar hamda savol-javoblarga boy bo'lib o'tdi. Demak, Ellikqal'a tumanida Ellikqal'a turizm o'chog'i mavzusidagi xalqaro ilmiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy konferensiya hali davom etadi. Biz esa bu mavzuga yana qaytamiz. Sud tizimining bosqichma-bosqich demokratlashtirish, inson huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qiladigan sud hokimiyatining mustaqilligi to'g'risidagi konstitutsiyaviy tamoyilga qat'iy rioya etilishi mamlakatimizda sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar asosini tashkil etadi. Ana shu maqsadda tashkil qilingan bugungi uchrashuvni Ellikqal'a tuman hokimi qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari Davlat Kabulov ochib berdi va olib bordi. Yangi tahrirda yamayiz xabarimiz bor. Soliq kodeksini Kodeks çıktı. Şunun mezun muhakkakını tanıştırış için Merhuzacı Ellikqal'a tuman Mamuri Sudu Reisi Avaniyaz Cengiz Hakkı'nı sunmaktalar. Uchrashuvda so'zga chiqqan Qoraqalpog'iston Respublikasi Ma'muriy sudi sudyasi Amir Nurlipesov, bugun mamlakatimizda sud huquqi tizimida amalga oshirilayotgan ishlar, qonun va qonun osti hujjatlari, tadbirkorlarning huquq va erkinliklari haqida so'z yuritdi. O'zbekistonda tadbirkorlar huquqini sud orqali himoya qilish borasida keyingi yillarda katta o'zgarishlar ro'y berib, keng imkoniyatlar yaratilganligi alohida ta'kidlash lozim deydi Qoraqalpog'iston Respublikasi Ma'muriy sudi sudyasi Amir Nurlipesov. Dar haqiqat, fuqarolik protsessual va xo'jalik protsessual kodekslariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunlarga muvofiq bugun joylarda mana shunday uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Uchrashuvda Ellikqal'a tumani ma'muriy sudi raisi Jengiz Alaniyaz so'zga chiqib, 2019 yil davomida soliq solinadigan obyektlarning hisobini olib bormaslik yoki kassa operatsiyalarini yuritish tartibini, shuningdek, to'lov intizomini buzish huquqbuzarliklari va noqonuniy tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq ma'muriy ishlar haqida ma'ruza qildi. Uchrashuv davomida unda ishtirok etgan tadbirkorlar va faol yoshlar soha vakillariga o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilib, batafsil javob oldilar. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 8-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida fan oyligi doirasida tarix va huquq fanlaridan ochiq dars o'tkazildi. Unda o'quvchilar guruhlarga bo'linib, 45 daqiqa davomida tarix va huquq fanlaridan olgan bilimlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Noanaviy va yangi ko'rinishda o'tkazilgan ochiq darsda bizning muxbirimiz ham qatnashdi. Demak, mavzuni hamkasbim Mehribon Nuraddinova davom qildiradi. Aslini olganda tarix faniga qiziqmaydigan odamning o'zi bo'lmasa kerak. Bugun maktabda tashkil qilingan mazkur ochiq dars ham o'quvchilar uchun qiziqarli bo'ldi. Unda bilimdon yoshlar 9 yil davomida tarix va huquq fanlaridan olgan bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Xususan bilimdon o'quvchilardan biri Javohir Bobojonov tarix va huquq fanlarini mukammal o'rganish niyatida, chunki u kelajakda yetuk tarixshunos olim bo'lishni o'z oldiga maqsad qilgan. Biz ham hech ikkilanmay bo'lajak tarixshunosni suhbatga tortdik. Men tarix fan sohasiga qiziqishim katta bo'lganligi tufayli men 6-7-8-sinflarda bilimlar bellashuvida qatnashdim va 7-8-sinflarda tuman bosqichida 1-o'rinni olib, respublika bosqichida faxrli o'rinlarni oldim. Men bundan keyin ham izlanishlarda davom etib, kelajakda diplomat bo'lishga harakat qilaman. Maktabda Javohir kabi zehni o'tkir zukko o'quvchilar ko'pchilikni tashkil qiladi. Ular bugungi bahs munozarali ochiq darsda faol ishtirok etishmoqda. O'quvchilarning mana shunday tarix va huquq fanlariga qiziqishlari balandligiga sabab tajribali o'qituvchi Sharofat Asetova o'quvchilari bilan har bir dars jarayonida kutilmagan mashg'ulotlarni tashkil qilib boradi. Bugun o'quvchilar fanlarni mana shunday qiziqish bilan o'zlashtirishlarida Sharofat opa kabi o'qituvchilarning hissasi katta desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tarix va huquq fani oyligi doirasida 9-A sinfda Andijon qo'zg'aloni mavzusida ochiq dars bo'lib o'tdi. Bu ochiq dars o'quvchilarda va o'qituvchilarda yaxshi taassurot qoldirdi. Bobo isyonidagi qo'zg'alonchilarning maqsadi nima edi? Javob: kamsitishlar va jabr zulmga qarshi. Unda bizning qahramonimiz Javohir nafaqat berilgan savollarga to'g'ri javob berishga harakat qildi, balki sinfdoshlariga yordamlashishga ham ulgurgani bizni quvontirdi. Shuningdek, ushbu dars o'zgacha interaktiv usulda o'tkazilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Unda qiziqarli o'yinlar, savol-javob hamda viktorinalar tashkil etildi. Shu kungacha maktabimizda ko'plab yutuqlarga erishildi. Shu jumladan yaqinda bo'lib o'tgan fan olimpiadasida o'quvchilar faxrli o'rinlarni egalladi. Shulardan biri tarix fanidan 9-sinf o'quvchisi Bobojonov Javohir
фахрли орынны эгеллады. Биология фанадан Бердиева Муниса фахрли иккинчи орынны эгеллаб, вилоят баскычыга йолланма алды. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, maktab o'quvchilari nafaqat tarix, shu qatori boshqa fanlardan ham a'lo baholarga o'qishadi va tuman respublika miqyosida o'tkaziladigan fan olimpiadalari va sport musobaqalarida faxrli o'rinlarni egallashgan. Bu haqda maktabning bilimdon o'quvchilaridan biri deydi. Bugun bizning 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda tarix va huquq fan oyligida ochiq dars bo'lib o'tdi. Ochiq darsda biz Andijon qo'zg'aloni mavzusida o'tdik bu ochiq darsni. Bu ochiq darsda bizlar ko'plab bilimlarga ega bo'ldik. Kelajakda bu bilimlar albatta bizga asqotadi. Darhaqiqat bunday bilimga chanqoq iqtidorli o'quvchilarni har jihatda qo'llab-quvvatlash, ularning bilim va ko'nikmalarini oshirishga ko'maklashish bugunning dolzarb masalalaridan biridir. Tarix fan o'qituvchimiz Asetova Sharofat bu darsni a'lo darajada o'tib berdi. Biz o'quvchilar ham bunga munosib ravishda qatnashdik. Biz bu bilimlarni fan olimpiadalarida foydalanib yuqori o'rinlarni egallashga harakat qilamiz. Ayniqsa yurtimizda har oyda o'tkaziladigan fan oyligi va ushbu fan oyliklari doirasida o'tkaziladigan qiziqarli ochiq darslar mamlakatimizda Javohir Bobojonov kabi aniq maqsadlarga ega yoshlarni safi kengayishiga, ularning kelajakda tanlaydigan kasblarga poydevor bo'lishi shubhasiz. Biz ishonamizki, qahramonimiz albatta o'zi istagandek tarixshunos bo'ladi. Sababi kundan kunga turistik maskaniga aylanib, dunyo e'tiborini tortayotgan qalalar Shahri Ellikqal'aga kelajakda Javohir kabi aniq maqsadli yoshlar albatta kerak. Dukchi Ishonning asl ismi kim edi? Men buni o'zim tezlik bilan javob beraman. Dukchi Ishonning asl ismi Muhammad Ali. U 1846-1898 yillarda yashagan. Ayni damgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. ETV'da ko'rishguncha omon bo'ling. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz.